Ha! Ana ammob bakan ammob kanalı. Hammalarga assalomu alaykum. Dobry vechor. Dami gospoda. Dami gospoda. Yo'q, o'zbekcha. Assalomu alaykum, xonimlar, bechalar. Bir kun qaysidir boshlovchi, o'rcha ularga zo'r tushunmayman. Eshitib tursam tushunaman. Boshlovchilik qilamiz, xayolim ketib qoldi. Gapirdim, nimagadir xayolim ketib qoldi. O'rcha gapirgan. Правильно, да, фонды, да? Правильно, я думаю, да? Сыз чуть крым, я думаю, да, и сыз был. Той, да? А, топ, а то орды сама говорю, надо клю орды, той, да, энды. Маги соул тарих, я думаю, соул, что от фамилия, да, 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 яхши, дымай, занку, куда шуна, да, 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 вообще, да, Assalomu alaykum barcha-barchaga. Mana soatimiz. Soatimiz 21:54, ya'ni 10 ga yaqinlashib qoldi, xudo xolasa 10 bo'ldi. Juda yaxshi. Syomka jarayonlari ketyapti. Qasos serialini kichik bir epizodda sizlarga keldik. Mana o'zimiz uyga keldik. Feruzbek ham uxlab qolgandi. Feruzbek ham uxlab qolgandi. Sizni juda ham sog'inib ketdim opa. Men ham seni sog'indim. Endi boshqa uydan ketmaysiz. Boshqa uydan ketmaysiz. Xudo xohlasa endi ketmaysiz. Xudo xohlasa hech qayerga ketmaydi endi. Qani endi uyga kiramiz. Qani uyga kiramizmi? Ketdik. Stop. Yaxshi, mana Hosilbek Pro. Hosilbek Pro, bratishka. Perski dedim. Dadaxon Obidov, Michael Jackson obrazida. Bu yoqda mana do'stim Ruslan Ibragimov. Assalomu alaykum. Anaga xayrli kech. Kech bo'lishiga qaramasdan ishlab o'tiribmiz, tomonani bo'g'ib. Ijodiy jarayondamiz. Otdan chiqib ketishi bor. Qara to'g'ri. Otdan chiqib ketishi bor. Makaron. Yo, jumaxonaga. Makaron? Gruppamiz Bitti qalampir yasagan. Mabodo yo'lidan duch kelsang, borku o'sha qalampirni. Yo'q, bu anaqaga ulanadi deyotgancha. Makaron dechi katta qaldi. Deruzaxon. Ishxonaga ulanadi. Charchamadingizmi? Maslahat ishlamamiz. Omma bob. Yo'q, ana. Meni kanal. Omma bob va hamma bob kanaliga obuna bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling siz ham. Tayyormizmi? Evet. Bin olup ki. Kettik. Yes. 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 Hlapuşka. Yes mi? Hı-hı. Hazır. Fazla. Ha, bir tek kare var. Yüzüge. Ya da Cavahur Göcanımız bana. Feruzbek obrazı da. Baş akraman. Kinoning bosh qahramonlaridan biri ekanmiz. Xudo xolasa kelajagi porloq aktyorlardan. Qotilim qo'rqilimda yaxshi payt qoladi. Marmog'im tiqqandek bo'ldi. Sekin.